Oh, o'g'limiz hozir birinchi marta gapiradi. Biz buni butun umr eslab qolamiz. Qani o'g'lim, nostalgiya bu juda ayyor yolg'onchi. U senga faqat qisqa va yorqin xotiralarni eslatgan holda yomonlarini bekitadi. Eski rasmlaringni tomosha qilasan, eski suhbatlarni yodga olasan. Sen o'tib ketgan yillar keladiganidan yaxshi bo'lganiga o'zingni ishontirasan. Lekin xotiralarga chirmashib olishing seni ikki olam orasiga siqib qo'yadi. Jismonan shu yerdasan, ammo xayolan boshqa mavjud bo'lmagan dunyolarda yashaysan. Sen hozirgi hayotingni allaqachon ketib qolgan odamlar uchun behuda sarflaysan. Achchiq haqiqat shundan iboratki, sen o'tmish xotiralarini, undagi qolgan yoqimli onlarni eslab xonangda yolg'iz qilayotgan bir paytda, ular sen mavjud bo'lmagan yangi hikoyalarini davom ettirishadi. Ular sen qo'yib yubormayotgan xotiralar bilan xayrlashib, o'z baxtlarini topishadi. Sening onging o'tmishda yashash uchun mo'ljallanmagan. U hozirgi kun uchun yaratilgan. Yangi aloqalar uchun, yaralardan davolanish uchun, xulosa chiqarib ulg'ayish uchun. Saqlashga arzigulik xotiralar bu kelajagingga yo'l ko'rsatadiganlaridir. Uni garovga oladiganlari emas. O'tmish o'z joyida qolishiga qo'yib ber. Bugungi kun bo'lsa, seni kutmoqda.